prezident dedi, yo'qlarga uy beryapti dedi. Bu mana shunday binolarda qana qilib hokimlarning buzirib olmoqchi dedi. Biz sizni yuzga kelmayapsiz. Hokimiyatning yuristi mana ahvoli. Ommaviy axborot vositasiga qilgan muomlasi. Mana ko'rib olinglar, hurmatli do'stlar. Shahrixon tuman yuristi mana. Nimamish izoh olish uchun hokimdan ruxsat olish kerak ekan. Erkin harakatlanish uchun so'z erkinligi qatta qoladi. Ochiqlikka qarshi eski sarqit tizimida qolib ketishganda mana hali ham. Hokimiyat zaxirasidami? Xo'p, hokimiyat zaxirasida bo'lmasa mumkin, lekin yurist izoh beringman deyapti-ku kameraga aka. Qiyin vaziyat. Aka eskidan o'zi bodalanib kelganligini aytyapti, fuqaro, to'g'rimi? Eskidan bodalanib kelganman deyapti, lekin hujjatga qo'shilmagan. Hokim ruxsat berish kerak ekan. Aynan shuna deyapti-da aka. Hokimiyatda kim kamera yoqtirmayapti-ku, qo'qiyapti aka. Kameradan men o'zim uchun yoqib qo'ydim aka. Yo, o'zim uchun yoqib qo'ydim, aka, o'zim uchun yoqib qo'ydim. Qancha yuringiz bor bitta? Menda ko'rsatib yarim so'm. Yarim, temir yo'li bilan 6 so'm deydi. O'zicha aslida aytganda men bilan ham yertalashadi bular. Chegaramizda tut bor. Tutni bu yog'ida ham meni yerim bor deydi bular. Ikkita o'g'li o'rganda ishlaydi. Lekin aşlar şularda oylası bütün kışlakta kışılgını bizi yaptı. Bir evreden yakta yakta gitse dedim, tüvel et gitse ya. Bana kakar idi, gelirlerim de vardı da. Yerim yok idi. Yer hatı için de bu hücum gekirdi. Men yeri kesilirdi açıp gitti, seni bu yürü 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 de. Ana kuşumuz yana çıkı yaptı, yüzler bile uş yaptı. Mehtapki boru olayım diye sorak git yaptı arkadaşlarım. Benim üçte kızım var. Yegen anı, İçki işler dışlıydı mı, boş işlıydı mı, ben üyüme kırgızar mıyım? Çünkü o benim üyüm. Kolbomun buraya hoş uzaydı, işte, maçlarını geliştirip koyasın. Bitti kesek alınmasın. Prezident üyü yoklar ki üyberi yaptı, kanak tayyar bina olan buzdurasılar dedi. Tutumda bir yağıda bir metre yerim var degen misiniz? Demedim. Demedim demen. Demedim demen. Koysan iste. Ben siz verdim. Siz verdiniz mi? Ben verdim. Siz vakolatınız var mı? Var mı vakolatım? Var. Hakim verdi, siz vergeniniz. O adam, ne bütün sizi çıkarvardınız? Yurist desa u adamni javobi menga juda ham og'riyapti, meni tegishli joyga yozibdi deyapti-da. Siz sudga berganmisiz? Bergan. Siz bergansiz-da sudga. Bitta qo'shnim emas, beshta qo'shnim emas. Lekin mayli ham endi janjalga kelyapti. Shu janjal chiqarishda. Biz qanday qilib endi kimga murojaat qilishni bilmayapmiz. Qayerga bo'lsa ham eshik biz uchun bekish bo'lyapti. Biz kimga murojaat qilishimiz kerak sizdan boshqa? Men ketdik ashlardan. Yerdi hujjatim keyin qilib beraman deganmi hozir? Yetib bergan ashlar. Ashlarga chiqqanmiz. Sud ishi bo'ldi. Bormi? Apellyatsiya sudiga berilganda deyapti. Ular sudyalar kelib o'rgandi. Yuristga hokimiyat yuristiga aytdi. Nima qilasan bu yerda sudga berib? Uni o'rniga kelish deb turib aytgandan keyin kelishuv bitimi ham qilingan. Agar haqiqatda u fuqaro noqonuniy qurilma qilgan bo'lsa, u kelishuv bitimi degan narsada umuman sig'mas edi. Qonunga to'g'ri kelmas edi. Bitta, meni fikrimcha hokimiyat o'ziga taalluqli bo'lmagan yerga nisbatan sudga beryapti. Noqonuniy qurilma. Mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan bu narsani ko'rib chiqib, huquqiy baho berishini so'raymiz. Ya, buni rahbariyat yo'naltiryapti, matbuot xizmati mutaxassis. Bekorga sizga yo'naltirmaganda aka. O'zi mikrofon tutishlaringni kutdim dedi matbuot xizmati. Bersin mana matbuot xizmati javob. Kameradan nima xam? Javob bermayapti. U mutaxassis javob beradi. U matbuot xizmati bilmaydi-ku. U mutaxassisga yo'naltirib beradi biz anaqami. Ma'lumot beramiz. Bizga ma'lumot bersak bo'ladi, masalan, sevim chaqaloq yuritib chiqarish. Yo'q, rasmiy ma'lumot sizlar hisob bersalaringiz. Rasmiy. Ma'rifaga Au yurist hozir izoh beringman deyapti-ku. Yurist izoh beringman deyapti-ku kameraga aka. Qiyin vaziyat bu yoqqa. Ha. O'zingiz aytdingiz aka, kamera tutganlaring yaxshi bo'ldi. Men o'zingiz javob. Do'stlaring? Mana munosabatni ko'rdingizmi? Yo'q, yo'q, munosabatni ko'rganimiz yo'q hali aka. Yo'q, prosta jurnalist surishtiruv ketyapti. 3-chi
O'zingiz aytdingiz uchinchi odamni ham nima uni mikrofon tutganlari yaxshi bo'ldi dedingiz o'zingiz aka. Ha, hozir kamera yoqtirmayapti-ku, qo'qiyapti aka. Qo'qqanim yo'q men. Kim qo'qiyapti? Nima qo'qqanim? Ha, hokim, o'zingiz aytdingiz u aka, hozir hokimning ruxsati bilan. Hokim nimaga ruxsat beradi? O'zingizga tegishli savolni beradi. Endi ketaylik aka. Endi tamam. Bo'ldi. Siz ham kira bo'ldingiz. Kadastr xodimi ham keldi, maytdi. Kadastr xodimi tayyor savol javobga aka. Bag' endi nima deyapti-da? Bekitadigan ish narsasi yo'q. Hokim ruxsat berish kerak ekanmi? Ha, endi shuna deyapti-da aka. Hokimni so'raydi. Ya, u hokim ruxsat berishadi. O'zining ishi uchun, asha o'zining nima uni o'ziga tegishli joyiga nima qilsa bo'ldi aka. Savolga javob bersa, javob o'tirmaymiz-u, lallayib olib aka bilan. Prosta kerakli joy, kerakli savollarni beramiz, 1-2 ta savol, xolos. Shu bilan tamom masalamiz yopiladi aka, jurnalist surishtiramiz. Arizani o'zi sudda ishtirok etadi. Yo, kamerani men o'zimiz uchun yoqib qo'ydim aka. O'chiring. Yo, o'zim uchun yoqib qo'ydim-da aka, o'zim uchun yoqib qo'ydim. Aka nimaga aka aka qo'limdan nimaga telefon tortib oldingiz? Qonun bo'yicha savollar bo'lishi shartmi? Men rozi emasman. Axborot olish, axborot tarqatish. Biz sizni yuzga kelmayapsiz. Hokimiyatda yuristi mana ahvoli. Ommaviy axborot vositasiga qilgan muomlasi. Mana ko'rib olinglar, hurmatli do'stlar. Shahrixon tuman yuristi mana. Nimamish? Izoh olish uchun hokimdan ruxsat olish kerak ekan. Erkin harakatlanish uchun so'z erkinligi qatta qoladi. Ochiqlikqa qarshi eski sarqit tizimida qolib ketishganda mana hali ham. Birinchi savol. O'sha yerda o'sha kolxozda omborxona binosini xususiylashtirib sotib olganmiz deyapti. Sotib olgan. To'g'rimi? To'g'ri. Uni kadastr hujjatlari ham bor ekan. Bor. Sizlarda mavjud-da bu. O'shanda kadastr hujjatlarida hozirgi qurilgan yer maydoni o'sha binoni tarkibi hududi hisoblanganmi? Shu omborxona binosimi? Unisidan xabarim yo'q. Lekin ashdan foydalanib kelgan. Eski. Yerdan qonuniy foydalanganmi? Yer oldidagi yerdan, oldidagi maydon, omborxona binosi. Omborxona binosi aka. Omborxona binosini hududi hisoblanganmi? Hududi bo'lsa kerak, oldi-yu. Siz kadastr mutaxassisisiz. Yo, lekin chegaralar kirmagan. Chizmada bo'ladi, to'g'rimi? Kadastr hujjatiga kirmagan. Biz hozirgi kadastr hujjatini qarasangiz, kadastr hujjatiga kirmagan. Lekin binoni hududi hisoblangan, to'g'rimi? Binoni. Masalan, siz uyingiz bo'lsa, uyingiz oldini, masalan, ko'kalamiz orqali, ko'kalamiz orqalasida gulpul ekaning. Shunaqa joy bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin men u paytda masalan, 2013-da ishga kirganman. Undan oldin qilingan ekan. O'sha hujjatdan xabarim bo'lmagan. Mana masalan, o'sha yer kodeksining 22-chi moddasiga asosan o'sha binoga tegishli bo'lgan hudud yer maydoni bugun taalluqli hisoblanadi deb yozilgan. Lekin oldi sotib qilinganda kadastr hujjatiga kirmagan-ku. Eski kolxozning idorasi bo'lgan joy, tegirmon va omborxona. Yo'q, xususiylashgan paytda, kolxozdan fuqaroga o'tgan paytda. Fuqaroga oldi sotib qilinganda 171 kvadrat metrlik oldi sotib bo'lganda fuqaroga omborxona bilan billa. Omborxona masalan aytaylik 70 kvadrat bo'lsa, bunga qo'shimcha 100 kvadrat billa olib sotib qilingan, 170 kvadrat. Va taxmin aytibman. Hozir u hozir u bino qurilgan joy, hozir shu uy joy, boshqa narsalar qurilgan joylar u hududda hisoblanmaydi, bo'lmaganmi? Kadastr hujjatiga qo'shilmaydi. Nima sabab qo'shilmaydi? Hozir mana qarang. Hozir hokimiyat noqonuniy qurilma deb turib sudga beryapti. Hokimiyatda nima vakolati bor o'sha yerga nisbatan? Hokimiyat zaxirasidan u yer. Xo'p, hokimiyat zaxirasida bo'lmasligi mumkin, lekin qurilma noqonuniy qurilmagan bo'lganligi sababli, o'zini kadastr hujjatincha qurilmaganligi sababli sudga bergan da'vogar bo'lgan bo'lishi mumkin. Hokimiyat zaxirasida bo'lmasa u yer. Hokimiyatda nima vakolati bor u yerga nisbatan sudga berish? Kadastr berish kerak uni. Noqonuniy qurilmadi. Nahabari. Yer hokimiyat zaxirasida bo'lmagandan keyin u fuqaro o'zini o'sha omborxona hududiga quryapti binoni.
Fakat hujjatini rasmiylashtirib olmayapti. O'sha paytda rasmiylashtirishga berilgan paytda kadastr hujjati bor binoni, seni binoyini hujjati bor deb qaytaryapti. Shuning uchun bu e'tibor qilmayapti. Bu bugunga kelib endi noqonuniy qurilma deb topilyapti. To'g'rimi fikrim? Hokimiyat o'zini vakolati bo'lmagan joyga, yerga sudga beryapti. Nimada fikr bildirasiz? Kadastr berish kerak emasmi? U hop, kadastr hujjati yo'q ekan. Noqonuniy qurilma quryapti. Masalan. Nimada fikr bildirasiz? Agar bu to'g'risida mendan ma'lumot olamaysiz, sababi yo'q, bilmayman-da shu joyini. Ma'lumot olmaysiz deganingiz, yashirib turganmi yo bilmayotganmi? Yo'q, 100% bilmayman-da, bu masalan sizga aytgan savol. Shuni aytish kerak. 100% bilmayman. Qana holatlarda sud chiqarish tartibini men bilmayman. Matta hokimiyat o'zi vakolatida bo'lmagan, masalan, u yer hokimiyat zaxirasida emas-da u. Hokimiyat zaxirasida bo'lsa-gina, aytgan u o'z boshimchalik bilan qurilma qurib olsa fuqaro kim bo'lishdan qat'iy nazar. Kimni zaxirasida bo'lishi, masalan, fuqaroniki emas-da. Fuqaro o'sha omborxona hududi deb turib, aytdan foydalanib kelyapti. Omborxona hududi deb turib, to'g'rimi? U xususiylashtirilgan paytda, yo'q, o'sha paytda ham oldi sotib bo'lgan. Bitta narsa bor-da, bitta narsa bor. O'z boshimchalik bilan hech qanaqa hujjatsiz egallab olish bor. Lekin mani hududim, o'sha paytda men xususiylashtirgan paytimda meniki deb o'ziniki deb foydalanib kelgan yerni hujjatini vaqtida rasmiylashtirish boshqa narsa-da, rasmiylashtirmaslik. Yo'q, bunday murojaat qilgan, masalan, kadastrga bunday bo'lgan. Bunga tegirmonam omborxona deb turib, unga oldi sotilgan, u hujjati bo'lgan. Masalan, oldi bilan bo'lib 7 sotikka hujjat bo'lmagan. Kalxoz hujjat bor paytda. U aslida ingichka oldi bo'sh bo'lib, faqat orqa tomoniga hujjat bo'lgan xolos. Yo, yangi qurilmaga hujjat qilishga kadastrga murojaat qilgan-ku bular. 2019-yilda. Buna xabar. Arizasi turibdi-ku mana bizda. Arizani ko'rsating aka. Arizasi bizda turibdi, misol uchun. Nima? Kadastr rad qilyapti uni. Sani hujjating bor deyapti. Xabaringiz bormi shunda? Aki, u mani hujjatim bor ekan deb turib, xotirjam yuribdi. Oradan vaqt o'tib, hokimiyat sudga berib, uni bino noqonuniy deb turib, qaror chiqaryapti. Bitta fuqaroning xatti-harakati misol uchun olib borish kerak-da, u boshidan u narsani noqonuniy ishga qaratmayapti-da harakatni. Iloji boricha qonuniylashtirib olishga harakat qilyapti. Agarda hech narsani bilmaganingizda baqa sizni jo'natmasdi hokimiyatga aka. To'xtab turing, men gapirib olay, men sizni eshitdim. Hokimiyatga jo'natmasdi sizni. Biz bevosita matbuot xizmatiga yuzlandik, sizni matbuot xizmati chaqirdimi? Sizlarni kim chaqirdi? Boshliq boring dedi, keldi. Ha, значит, mana boshliqqa telefon qilgan, boshliq bilgan mutaxassisni jo'natish kerak edi baqa. Hokimiyatni yuristi ko'rdingiz. Biz hech qanaqa noto'g'ri xatti-harakat qilganimiz yo'q, to'g'rimi aka? O'zi chiqarib yubordi xonadan. Telefonimizni tortib olganlaridan ham xabaringiz bor, to'g'rimi? Ko'rdingiz aka. Telefonga yozildi bu. To'g'rimi? Chiqarib yubordi, biz chiqib ketdik. Endi men qaytida ishtirok etganman buni, aka. Qaytida ishtirok etganman. Bundan oldin boshim tashvishlangan emas bular. Yo'q, oldin keyin degan narsa yo'q-da. Bitta narsani tushuning, sizdan oldin ham tashkilot bo'lgan, sizdan keyin ham bo'ladi. Albatta. Uzrishga qaror chiqqandan keyin men qatnashganmadim masala bo'yicha. Ha, siz o'zingiz bilganingiz shu. Ha. Undan oyog'ini bilmaysiz. Undan oyog'ini bilmayman. Uzrishga qaror chiqqani borganda men haqiqatda u tomon hujjatida yo'q degan ma'lumot berilgan xolos. Endi uni oyog'ini nima uchun yo'q? Nimaga asosan yo'q? Bu yer kimga tegishli o'zi? Masalan, sizlarda o'zi Google karta degan narsa bor, bilasizlar-ku? Ha, bilam. Aka eskidan o'zi foydalanib kelganligini aytyapti, fuqaro, to'g'rimi? Eskidan foydalanib kelganman deb, lekin hujjatga qo'shilmagan. Hujjatga qo'shilmagan. Sababi nima deb o'ylaysiz, shu hujjatga qo'shilmagan? Sababi hujjatida oldingi hujjatda bo'lmaganligida. Yo'q, keyin ham murojaat qilgan-ku, masalan, o'sha 2019-yilda ham murojaat qilgan. O'sha o'zlari bilib, prezident o'sha amnistiya e'lon qilgandan keyin noqonuniy o'z boshimchalik bilan qurilgan qurilmalarga hujjat qo'yol deb imtiyoz bergandan keyin bular ham o'sha murojaat qilyapti. Nima bo'yicha murojaat qilyapti? Kadastr uni ko'rib chiqib turib qaytaryapti. Sani kadastr hujjatlaring bor deb turib qaytaryapti. Vaholanki qancha 2 yil o'tib turib buzishga chiqaryapti qarorni. Oradan vaqt o'tib hokimiyat uni sudga beryapti.
Bitta mantiqqa to'g'ri kelmaydigan holat bor-da. Sababi agar haqiqatda noqonuniy bo'lsa, buni kadastr berish kerak sudga. Asoslantirib. Lekin yana bitta narsani aytaman, bitta kadastr o'sha yerdagi fuqaro, ya'ni yo'l talashayotgan, yer talashayotgan fuqaroga nisbatan chiqqan, prokuratura tomonidan ta'minnoma chiqqan, o'sha yerda noqonuniy yer biriktirilgan, yer kodeksiga zid ravishda yer biriktirilgan, sudga murojaat qilinsin bu bo'yicha deyilgan. Bu bo'yicha nima chora ko'rganligini tuman kadastridan biz hozir masalan so'raymiz, bular nima chora ko'rganligini. Sizning xabaringiz yo'q, ta'minnoma chiqqani, sudga murojaat qilinishi, noqonuniy yer biriktirilganligi. Sudga bermagansizlar ha? Unda meni xabarim bor. Fuqarolik sudiga bergan deyildi, shu paytda. Ana shu taqdimnoma bo'yichami? Ha, taqdimnoma bo'yicha fuqarolik sudiga berilgan edi. Fuqarolik sudi kechasi yer bo'limida mutaxassis bilan gaplashganimda fuqarolik sudi biz buni ko'rmaymiz, ma'muriy sudga chiqaradilar deyilgan. Shu paytda meni o'sha bo'yi qolib ketilgan degan. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Sizga bizning murojaatimizning maqsadi men 2002 yili kolxoz omborini kolxoz ummali sig'risi sotilgan. Shu sotilgandan keyin kadastrofiya qilinib, oldagi tashlandik bo'lgan yerlarni obod qilish uchun oldiga imorat qurganman va tadbirkorlik qilish uchun somsaxona, novoxona qilib ishlatayotgandik. Nargi bir qismida o'g'lim o'tiradi yuqilib. Shuni yonimizdagi keyingi bir sotikka do'kon solgan yigit shu bizib yo'l ochib berasan deb sudga hokimiyatga murojaat qilgan, hokimiyat keyin sudga chiqaryapti. Shu natijasida buzishga chiqib ketyapti. Shuni sizdan yo'l bo'lmagan. Yo'l bo'lmagan. Yo'l bo'lmaganligi haqida kadastr mutaxassislarining hujjatlari ham ko'rsatilyapti, baribir e'tiborga olinmayapti. Haqiqatda yo'l yo'q haqida ularni biriktirgan yillari qonunga zid bo'lganligi haqidagi prokuraturani hokimiyatga bergan taqdimnomalarga ham javob bo'lmayapti. Qancha yeringiz bor bitta? Menda 4 sotik yer. 2,5 sotik. 2,5. Kemo yo'li bilan 6 sotik. O'zicha aslida aytaman. 6 sotikka hujjatingiz bor ha siz? Yo'q, to'g'risini aytaymi? Birinchi men tadbirkor bo'lib ish boshlagan paytimda hech kim yo'q edi. Lekin mash yerda territoriyada hech kim yo'q edi. Ana 10 kishining nimasi bor edi? Buni somsaxonasi 12 edi. 12 edi. Lekin men buni hokimdan so'rab nima qilsam, shu binoingni bitirib olib dedi, yer beraman dedi. Tadbirkorlik qilaman dedi. Qog'oz ishlab chiqaraman dedim. 5-6 ayollarni ish bilan ta'minlayman dedi. Deganimdan keyin men dokument qil dedi, yarimini sotsam dedi. Yarimini soldim binoni, yarim sotikka soldim. Omborim solganim yo'q edi. Lekin mana bu kishi ikki tomonni qayirib, uni ham qayirib, buni ham qayirib. Lekin u maydan to'sib oldi, maydan to'sib oldi. Shuning ketdik ashlar bilan. Yerni hujjatim keyin qilib beraman deganmi hokim? Qilib bergan ash paytda. Ash paytda chiqqan deydi. Sud ishi bo'ldi, sud qaror bor. Ay, yuring ketdik. Bir yil xat yozsa, ijro vaqtincha to'xtatib, hujjat qaytarish. Biz hokimiyatga hujjat qaytaramiz, ijro qilamiz. Qachon hokimiyat davom bilan chiqsa, ish davom etadi. Asosiy da'voga taraf hokimiyatda. Bu hokimiyat da'vosini qaytarib olmasa, deylik, hali vaziyatni kelib chiqib turib, tuman hokimiyati yoki hokimlik vakillari tumanda mahallalarimiz bo'lsa, shu bog'cha mahallaga xizmat qilayotganini bilib turib, buzish to'g'risida qaror chiqqanini ko'rib bilib turib, bu narsaga bu nomidan dedi, o'zi aytdi, biz nomimizda, tuman hokimi nomidan faqat yurist bo'ladi. Yurist bo'ladi. Yurist bo'ladi. Yurist hokimga bo'ladi. Mana deyman, mana biz u jarayonni bilamiz, eshitganmiz mana bu. Hazir bilinchida kelganmiz. Ko'r sharoitda bilib ham chiqqan. Biz eng haligi og'inlikda bu bino buzilgan hech bo'lmas emasda. Bino bitta ekstraga buzilib ketaveradi. Hozir buni go'daylarda nimay? Endi moslashib endi mana bu ota-ona endi ko'rdi kelib chiqadigan bor. Bolasini dedi. Men yana qarsin. Sizlar bu masalan dunyo manfaati buzilardi. Masalan unga ham moddiy ham ma'naviy zarar yetadi. Endi har tomonlama o'ylab chiqish endi uni masalan biz mana qil deyapmiz endi hozir qarab tumanni eng kerak foyda oyma qoshig'i berish kerak shu yurishga qonun doirasida masalan masalan har tomonlama chuqur o'ylash shu bog'cha kerak haqiqatdan bog'cha emas bog'chamga to'xtaytingmi mana shu yerni buzish kerak uyni buzib bog'chani aralashtirmaysiz o'qib sud qarorida bu hokimiyatga ko'rsatilgan nechamda uylarni
Ular nima gapirsinlar? Qadam bilan qolajon sud qaror chiqardi. Sud gapiror aytdi, ko'rib ko'rsin deb kelib. Ko'rmaysiz. Sud, ayta o'tirvaling chol yana. Siz kelasiz, agar chol gapirmasa, adam tashlaymiz. Kimiz aytdi? Ha, bitta kesha ko'tarib ko'rsin, bittasi. Kesinchi. Bitta duvalar chop ko'rsin, bu bolalarni chakara mehladi sindimi? Etgan. Yozbedi o'zi aytdi. Mahalla yoz beringlar dedi. Biz ham shu marzini asos bo'lib turasiz. Bog'cha kerak degan mahalla yozilgan. Bog'cha to'xtatasan, kechdik. Acha ertaga shanba yakshanba ishlamaydi-da bari. Ketmonni ushlab bo'z deyish endi haqoda aytdim. Mani masalan, o'zlaringning uylariga ham kelib buz tusin. Chindi qimmat. Chakarini qilgan bu. Qaysi qonunda bor? Prezident ham aytgan, qaydivaringni mahkam qil. Uyini mahkam qil. Bitta teshikni yopaling. Nima hech narsa bo'lmay turib, bir imorat bo'lganda hech kim indamagan. Endi bu bekor qolganda bu yozyapti. Yozolsa, izoraman odamlar. Biz u fuqaroning murojaati bo'yicha kelyapmiz. Biz u qarorni ijro qilish uchun kelyapmiz. Deganingizda ham odamsiz. Umumiy kantinga holatdan kelib chiqib, natija odam boshqa. Vakolat doirasida murojaati boshqasi hamma tarafini inobatga olib nima qildi. Keyingi nimaga ijro tayyorlanadi, maktabga. Samsung aytsamiz, shu narsa sifatida bo'ladi. Yo'q, hozir o'tdi faqat mumkin o'tib ketdi. Bitta Samsung uni o'zimiz aytayapmanda, bu yerda ham misol. Samsung yo'q kelib, bu yer qolmasa kungacha buzib, o'zini ko'rsatib yo'q o'zi. Nima? Qo'ldan kelsa qonuniy harakatni qilsa, bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerdan bir boshdan ushlaymiz. Ortada ko'ramiz. Men tilxat arizasi hujjatini qo'yaman. Qashib bo'lsa, o'zi o'qib beramiz, hozir yozib. Ertagaligi hozir bayda 4-1 5 1 odam o'tirganimiz bilan 50 ta shifrni ko'chiramizmi yo'q misol. Ba'zi tekizlar buzib yuboramiz. Bugun o'zida. Unga ham bir tiyani ta'kidlar. Ular ham menga aytayaptida mittak odam boshlig'izga chiqdim. Opa, xalash choy keldi deyapti. Haydab oling deyapti menga. Nima qilaylik endi tushunmasa. Dedim, men kadastr bo'lmasa, men qanday kadastr qolaman? Mana kadastr qolmoq qilyapsiz. Bojini to'layman men shayda. Men tinch o'tirishga qo'yaymi? 2 yildan beri shu muammo. Bu siz o'zingiz bilib o'tirsangiz bilasiz bu narsani. Siz buni tushunmaysiz. Siz mana shu yerda o'tirsangiz, yashasangiz bilasiz. Lekin sizni bunga men talamayman bunaqa qo'shnini. Endi men o'zimni osishim kerak-da, shu boshqa yechim yo'q menga. Shunda bora yetib qutdi. Men qarang. Meni yubiryapti, uysizlarga ham uy beryapti-yu. Nechta xo'jalik qilishdi? Mana bu xalatlilarni alohida oylik oladi. Bular ham nevaga chiqish kerak hozir. Madakar bozorga chiqish kerak. Meni erim nogiron tugulagin olizgan. Qozoq tugul bir yerga chiqalmagan. Bitta tirikchiligimiz tugul. Yarimta shogirdimiz oilasi bilan biz nima qilamiz? Somsaxona buzilsa qarang, ikkitami men bilan ashir shogirdimniki. Mana qizniki. Qani yana taniyanga? Uniki. Mana uni o'ziniki. Men qarang, undan ko'ra bo'pti vashi. Hokimiyat chiqib turib, hokimiyatga men o'z qulog'im bilan. Agar men nima qilsam-chi, mana qo'qimoqdi odam. Dadaxonim ashi, hukumat dadaxonim. Ash xotin mashtan qildi. Nemis aka tushunmadim. Iloji yo'q sizlar berib yubordim. Men mo'sa kechirim so'radim hattoki. Hukumatlar dadaxonim mo'sa qilmagan. Biz odam bas kelar. Siz mana nima qo'yinglar? Biz to'raylik bo'pti. Shuncha tadbirkorlik, mana shu qurg'onlarchi mana mana bo'lay mag'alar. Sonsan mag'alar. Ashi tumush otamga yordam beramiz, o'zi qilolmaydi, faqat bizga yopib berasiz bu. Bolalarimdan mana shunga hamma shubka nima qilingan, mana Jahongir akalar aytsin. Ko'rma, nechi yildan beri mana shunda, 15 yil bo'ldi kelganimga. Endi erimni o'rniga men borishimga aytasizmi endi? Biz ijrochi odammiz. Bizga men boqvo qilib, misol majlisni ko'rsatsangiz, qanday inson sifatida ko'p tushunayotgan bo'lishim mumkin. Qo'limdan kelmaydi. Men qarorni bekor qilib yuboraman. Ishingizni to'xtatib, umuman bo'ldi, mana shu odamlar qiynalasiz deb turib, ishni yopib ketaman. E'tiroz qilsam, eshitaman xolos-da, amal qilsa bo'lmaydi. Qo'limdan kelmaydi. Bizga faqat sud qaror chiqarib buzdiganmi, demak, o'sha qarorni ijrochini biz ta'minlaymiz. Endi sizni rajizni bunaqa qilib e'tirozni eshitgani bilan qani qo'limdan kelsa yordam beraman. Qo'limdan kelmaydi. Yo'q, aytinglar-da shuni. Yo'q, biz aytolmaymiz. Biz muhokama ham qila olmaymiz. Uni sizlarda huquqlar bor, qarang. Mana hokimimizni yuristini borib, bular bosim qilib, MIPni ham hamma joyiga borishib bosim qilyapti ekan. Ular ham kelib bizga aytayapti-da, nima qilaylik? Bizlarni ishda yurituvchilarimiz opa. Bizdan xafa bo'lmanglar.
Yenilab buzilmay turgan joylar bor. Endi sizlarga shunaqa qo'shnilib qopti deyapti-da. Siz bilasiz. Biz uyimizga kecha bostirib keldi. Biz hech narsa deganimiz. Orqadagi yerim. Nima kerak bor bolamiz? 2 metr yerda egasimiz. Endi uyni buzsa bayda bayda buzishga hech kimda haqqi yo'q bolam. Hech kim prezidentdan uyini buzma degan. Prezident. Buzmanglar dedi. Qurilishda ishlasin. Pul tapsın. E iş cihayı asır. 4-5 kişi o. Hadi bir gelin kul demeyi atın. Cihayı kıl yaptı. Samsa sat yaptı. Bollardı bana okullandır yaptı. Bu bunaka cihayı kana. Prezident kılı belirleken cihayı yok. Pul gereği münge. Bir burada yok. Pul da pul gereği. Hayır kapıge bu arada. Ali Sultan, Halmum'un Burava 3 geldi. Bunlar da bizim hücretlerimizde, rasımlarda hamasını görüp durup. Aşı ağızdan içtim. Prezident dedi. Yoklar gibi bir yaptı dedi. Bu maşinli binalarda qana qilib hokimlarning buzirib olmoqchi dedi. Undan ko'ra murosaga keltirib qo'ysin dedi. Hokimimiz o'zim quloqim bilan eshitganman, murosaga kelmayapti. Men murosaga keltira olmadim deb o'zini olib qochdi. Bizda o'zimizda xo'jaligim, undan tashqarida shogirdimiz bor, uni tirishchiligi, ichkarida bog'chada 2 ta ishchi bor, 5 ta xo'jalik tirishchiligi bo'lyapti. Keyin meni xo'jayim klinikada operatsiya bo'lganda, ashta katta vrach aytgan, nimaga o'tkazinglar degan, pensiyaga o'tkazinglar degan. Biz yo'q. Biz yordam beramiz, mashhurda tadbirkorligimiz bor deb, temir daftarmi, umuman mahallaga chiqmaganmiz, o'zimizni tirishchiligimiz o'zimiz qilamiz. Endi hozir bir yerga borib ishlaydigan nimasi yo'qda, biz yordamimiz bilan mashinchalik, Sherqo'rg'on nimasiga ham, oshxonamiz ham hamma maqtaydi. Nechta odamni mana hozir paxta terimida, nechta ota-onani bolalarini olib yordam beryapmiz, 25 ta xo'jalikda yasli bolalarini qaraymiz. Bular hech qaysi qandosh urug' emas, hammasi 5 o'quvchi. Mana yerda mashu ko'chib chiqmagan, hali yuritmagan do'konidagi ham 2 ta xo'jalikka nima qilyapti, urush janjal qilyapti. O'zini yashab turgan uyda atrofidagi 5 ta qo'shniga ham nima qiladi? Yashab turgan. Mana qo'shni, bu yashab turgan uyda qo'shni bilan. Bular ham yashab turgan uyda, bular ham yashab turgan. Mana katta xolam bo'lsa, hali bular chiqqan yo'q. Mana uyda o'zini ajratiga qurgan hojatxonani hozirdan buni diqqat qilib nimasini o'shiryapti. Oshiryapti, buzasan deb.